Aka, qalaysiz? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? 1 minutga vaqtingizni olaman. Uylanganmisiz, uylanmaganmisiz? Yo'q, hali uylanmagan. Agar dadangizga telefon qilib, "Dada, mani uylantiring" desangiz, 100 ming beraman. Qanaqa bo'lar aka? 900 yetadimi? 100 minglik bo'lasiz lekin. Qani? Let's go. Ko'ramiz. Yo'q, ishda bo'lsalar aka, mana. What? A few moments later. Allo, assalomu alaykum, dada, yaxshimisiz? Dada, sizga bitta gap aytmoqchi edimda. Shu uylanmoqchiman, uylantirmaysizmi? Nima deysiz? Uylanmoqchiman deyman. Mayli, bo'pti. Jigar Abduchi, o'rtoqlar, videoga bitta layk bosib, bo'ydoq do'stlarga yuborib qo'yinglar. 100 mingga uxladingiz, jigar. Меня.